Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruza mavzumiz Abdulla Qodiriy hayot va ijodiga bag'ishlanadi. Biz Qodiriy ijodini anchadan buyon, demak, yillar davomida o'rganib kelganmiz. Abdulla Qodiriy ham mana shu jadidlar singari jaholat qurboniga aylangan, qatag'on qurboniga aylangan. Lekin Abdulla Qodiriy ijodini Sovet davrida ham o'rganganmiz. Lekin to'ra ma'noda o'rganish sharafiga muyassar bo'lmaganmiz. Abdulla Qodiriy domlaning ijodi o'zini tiriklik davrida o'rganilgan. Lekin afsuski, uni o'sha o'z davrida, tiriklik davrida ham unga nisbatan bir yoqlama munosabatda bo'lgan. Masalan, Abdulla Qodiriyni desak, bizni ko'z o'ngimizga o'tgan kunlar romani keladi. O'tgan kunlar haqida, agar biz o'tgan kunlar haqidagi adabiy maqolalarni, tanqidni yig'adigan bo'lsak, bir kitob bo'ladi. Matyoq Qo'shjonovni O'tgan kunlar tanqid ko'zgusi degan kitobi bor. Keyin umuman o'tgan kunlar boshdan o'tgan kunlar deb agar biz shuni yig'adigan bo'lsak, bu o'tgan kunlarning bibliografiyasini ro'yxati anchaga cho'zilib ketgan bo'ladi. Va mana shu bitta o'sha o'tgan kunlarni tarixi bilan bog'liq qancha adabiyot shoshida bahs munozaralar bo'lgan. Va o'tgan kunlarni demak dastlabki nashri birinchi marta Inqilob jurnalida chiqqan bo'lsa o'tgan kunlar 26-yilda, keyin Inqilob jurnalidan keyin alohida 3 marta arab alifbosida 3ta kitob bo'lib chiqdi va keyin lotinda alohida bir kitob oldi chiqdi. Lekin Sovet davrida bu kitob 3 marta o'zgartirilgan. Abdulla Qodiriy ijodi bo'yicha adabiyotshunoslikda juda ko'p ishlar qilingan desam mubolag'a bo'lmaydi. Faqatgina o'zbek adabiyotshunosligida emas, balkim dunyo adabiyotshunosligida Qodiriy ijodi shakllandi. Turkiyada, Amerikada, Germaniyada biz o'sha O'zbek adabiyoti muammolar bilan shug'ullanadigan deyarli xorijiy mamlakatlarning ko'pida Abdulla Qodiriyning ijodini yaxshi biladilar. Endi Abdulla Qodiriy ijodini o'rganish masalasida o'zbek adabiyotshunosligida mana salmoqli ishlar qilindi. 30-yillardan boshlab mana xo'p, deylikki, mana Sobir Mirvaliyevni masalan o'zbek romani Matyoq Qo'shjonov domlaning o'zbekning o'zlik kitobini alohida keltirish mumkin. Izzat Sultonni masalan adabiyot nazariyasi, keyin umuman o'tgan kunlar haqida, hatto Izzat Sulton domla dramatik asari ham bor o'tgan kunlar haqidagi. Abdulla Qodiriyning so'nggi kunlari degan. Mana ayniqsa qodirshunoslik masalalarini biz bugungi mustaqillikgacha bo'lgan davrlarni Umarali Normatov, Matyoq Qo'shjonov, Sobir Mirvaliyev olimlarni izlanishlarida ko'ramiz va mustaqillikdan keyingi yillar yangi qodirshunoslik shakllandi. Istiqloldan keyingi yillarda yangi qodirshunoslik shakllandi va buni boshida yosh qodirshunoslardan Bahodir Karim, keksa qodirshunoslardan Umarali Normatov turdi. Umarali akani o'sha 90-yillarda chop etilgan O'tgan kunlar hayrati, O'tgan kunlar hayrati, bundan tashqari Abdulla Qodiriy haqidagi Qodiriy mo'jizasi mana keyingi nimalari, Qodiriy bog'i degan kitob va hamma Qodiriy haqidagi tadqiqotlarni yig'ib, domla oxiri 2010-yilmidi o'tgan Qodiriy mo'jizasi degan kitoblarini chiqardilar. Mana bu nimalar kerak, ko'p yosh qodirshunoslardan biz albatta Bahodir Karim tadqiqotlarini alohida e'tirof etishimiz kerak. Bahodir Karimovni doktorlik ishi qodirshunoslik masalalariga bag'ishlangan o'zbek adabiyotshunosligida talqin muammosi qodirshunoslik misolida olingan. Mana bunda Abdulla Qodiriy ijodini yosh tadqiqotchi germeneutik nuqtai nazardan talqin qiladi. Yangicha munosabat bildiradi qodirshunoslikka. Bahodir Karimni o'sha Abdulla Qodiriy degan 1996-yilda chiqqan monografiyasi, keyin Qodiriy qadri degan kitoblari, mana yaqinda chiqdi Abdulla Qodiriy va germeneutik tafakkur degan kitobi. Bular hammasi Abdulla Qodiriy ijodini o'rganishda muhim manba hisoblanadi. Endi mana Abdulla Qodiriyni biz shunday bir nimani katta bir yozuvchini ijodini bugungi avlod o'rganishi, bilishi faqatgina o'tgan kunlar bilan mehrobdan chayon degan romanlar emas, balki uni butun ijodini o'rganish kerak. Mana yaqinda Vaqf fondi hisobidan shuni 6ta 5ta kitobi chiqdi. Vaqf fondi mana oq kitob juda bir chiroyli qilib bir nimada muqovalangan. Bunda o'tgan kunlar ham bor, mehribon chayon ham bor, ilk ijodi ham, qissalari ham, hikoyalari ham kiritilgan va oxirgisi Diyori Bakir degan kitob mana shu. Bitta nimada Abdulla Qodiriyni butun ijodi haqida ma'lum bir nima deymiz, ma'lumot beradi. Mana shunday ijodkor
xabarlarimiz var. 1894 yıl 10 aprelde Toshkent şehrinde tug'ilgan. Kishi o'zlarining tarjimai hollarida yozadilarki, har holda bemavridroq bo'lsa kerak, kambag'al, bog'bonlik bilan kun kechirguvchi bir oilada tug'ilganman dedilar. Yoshim 9-10 larga borgandan so'ng meni maktabga yubordilar. Maktabda 2-3 yil chamasi eski usulda o'qib, keyingi vaqtlarda oilamizning nihoyatda qashshoq kun kechirgani vajidan 12 yoshimda meni bir boyga xizmatchilikka berdilar. Xo'jayinim o'zi savdogar kishi bo'lib, o'rischa yozuv chizuv biladigan odamga muhtoj edi. Shu ta'ma bo'lsa kerak, meni o'ris maktabiga yubordi. 1912 yilda manufaktur, ya'ni manufaktura demoqchilar, to'qimachilik bilan savdo qiluvchi bir kishiga yiliga 50 so'm barobariga prikazchik bo'lib ishga kirdim deydilar. Endi mana shu nimalarda yozadilarki, demek otalarda bir bog'lar bo'lgan, şu bog'dan tushadigan evaziga bir necha jon shu bog'dan tushadigan daromad hisobiga yashaydi. Agar qish qattiq kelib deydi, mevalarimizni, bog'imizni sovurib ketsa, qishi bilan jovrashib chiqardik deb yozganlar. Va mana shu yoshligidan otalariga, demak, oilaga yordam berish uchun boyni xizmatiga kirganlar. Va shu davrlardan boshlab, mana 12 yildan boshlab bu kishi matbuot bilan tanishib boshlaganlar. Shu miyonalarda devozadlar bozor vositasi bilan tatarlarda chiqa turgan gazetalarni o'qib, dunyoda gazeta degan gap borligiga iymon keltirdim. 1913 yilda o'zbekcha Sadoy Turkiston, Samarqand, Oyna gazetalari chiqib boshlagach, menda shularga gap yozish fikri uyg'ondi deydi. 13 yilda mana shunda hali mana padar kush yozilgunga qadar Behbudiyning padar kushi 13-chi yilda chiqqandan keyin uni ta'sirida juda ko'p jadidlar asar yoza boshladilar. Cho'lbon, Qodiriy, Hamza, bular o'sha padar kush, ya'ni jaholat va ma'rifat mavzusida. Nihoyat mana shu nimadan keyin u kishini birinchi o'sha matbuotdagi birinchi o'sha deb aytsak bo'ladi chiqqani yangi masjid va maktab degan nima? Xabar, bir yarim betlik xabar bosilgan. Mana shu xabar Abdulqodirning birinchi tomida bor, berilgan. Shunda yozadilarki, mana shu boy, bir oliy himmat boylarimizdan deydi. Boylarda oliy himmat bo'lgan ekanda, biz doim boylarni ta'qib qilganmiz Sovet davrida. Oliy himmat boylarimizdan biri mana shu yerda masjid qurdilar. Bir chiroyli masjiddir kim. Bu masjidni ichiga yonida bir maktab bino qildilar. Bu maktab zamonaviy, jadid maktabi bo'ldi deb shu maktabni ochilgani, yangi masjid bahonasida yangi maktab ham qurilganini shodiyonalik bilan, juda xursandchilik bilan izhor qilganlar bu kichkinagina maqolalarda bir xabar bosilgan. Davom etadilarki, mana shu miyonalarda dedilar, mana shu 1912 yilda turli gazetalar chiqa boshladi. Sadoy Turkiston, Sadoy Farg'ona, Oyna gazetasi Behbudiy domlar mana 13 yilda va mana shularga nimadir yozish istagi menda tug'ildi deydi. Va ijodini boshlanishi shundan. 1913 yilda chiqqan Padar kush ta'sirida Baxsus kiyov degan teatr kitobi yozib yuborganini o'zim ham bilmay qoldim deydi. Yana shu yilda teatrlarda chiqib turgan hikoya va romanlarga ta'sirdan Juvonboz otliq hikoyachani yozib, noshir topilmaganidan o'zim nashr qilib yubordi dedilar. Nikolay taxtdan yiqilgandan keyin oddiy xalq militsiyasiga ko'ngilli bo'lib yozildim dedi. Va mana biz shunday bir anima qiladigan bo'lsak, demak, ijodining ilk davrlari ma'rifatparvarlikdan boshlangan. Ma'rifiy o'sha qarashlarini nima qilganlarki, o'z ijodlarini baribir kishi she'riyatdan boshlaganlar, turli ishlarda ishlagan. Boyni nima vazifasidan ketadilar keyin. Va o'sha nimani 18 yildan boshlab matbuot turli xil matbuotda qatnashish bilan birga oziq komitetida oziq ishlari gazetasiga muharrir bo'lib ishga kiradilar. Rusta degan devoriy gazetada ishlaydilar. Ishtirokiyun ya'ni 1919 yilda Ishtirokiyun gazetasi chiqqan. 19-21 yilda Qizil Bayroq gazetasi va mana shu gazetalarda satrudnik bo'lib ishladim deydilar. Ya'ni bir ishchi bo'lib nima yozilganlar, yollanganlar mana bu adabiy xodim bo'lib. Mushtum jurnalidan keyin 20 yillarda Mushtum jurnaliga ishga kira boshladilar.
1924 yılda demek Müştüm jurnaliga işki ötkenler. Ve bana şunu yazgınlar ki, bu 300'ge yakın makaleler var. Müştüm jurnalda basılgen, hacvi, ne diyeyim, camiyatımızga tosuk boradigan holatlarni hacvi hikoyalarda berdiler, hacvi haberlerde. Şunun için hem yazdılar ki, Gazi Yunus bile ikarası faal katlaşken Müştüm jurnalda. Çünkü yazgınlar ki 20 yıllarda bu Müştüm, zorluk Müştüm'ü yemez deydi. Haklık Müştüm'ü deydi. Bu mazlumlar, zalimler Müştüm'ü yemez, bu mazlumlar Müştüm'ü deydi. Ve bana şu Müştüm'de, türlü hıl takallıslar bilen, Oğuzar, İndamaz, Dumbul, Ciyan, Kalbek Maksum, Kalbek Maksum'un Ciyan'ı degen numaralarda çıktı. Çünkü 20 yıllarda bu kişinin numaralarda, icadında şu namdaki hikayeler hem bastırgen idi. Yani Abdülhamid Kadri'nin ilk icadı 1913-14 yıllarda başlangan bo'lib, u dastlab shoir sifatida qalam tebratganlar. Uning ahvolimiz, millatimga, to'y kabi she'rlari Oyna jaridasida bosilib chiqqan. Ya'ni keyin mana shunday mana Oyna jurnalida chiqqan nimalari, she'rlari, maxsus kuyov dramasi, jon bo'z uloqda umtali maktablariga kirganda mana o'sha ma'rifat masalasi ko'tarilgan. 1924 yilda Abdulla Qodiriy Moskvaga boradilar. Jurnalistlar institutda tahsil oladilar, xabarlaringiz bor. Moskvadan qaytib, Müştüm jurnalida shtatsiz muxbir bo'lib ishlaydi. Va mana shu yillarda u kishining Toshpo'lat Tajang nima deydi? Kalbat Maqsumning xotira daftaridan hikoyalari, satirik hikoyalari mana shu jurnalda bosiladi, Müştüm jurnalida. Abdulla Qodiriy 17-18 yillardan boshlab o'tgan kunlar romani uchun material yig'a boshlaydi. 1922 yılda birinci o'zbek romanining dastlabki boblari Inqilob jurnalida e'lon qilinadi. 1925-26 yillarda o'tgan kunlar 3 bo'lim holida arab alifbosida 3 bo'limdan iborat bo'lib nashr etiladi. Nihoyat 1928 yil yozuvchining ikkinchi tarixiy romani Mehribon Chiyon nashrdan chiqdi. 1934 yılda kelib Abdulla Qodiriy qishloq xo'jaligi mavzuiga bag'ishlangan Obid Ketmon qissasini yaratdi. Bunda 30-yinchi yillardagi sovet davridagi o'sha kolxozlashtirish, kollektiv mehnat masalasi ko'tarilgan edi. Xo'p, Abdulla Qodiriy 1934 yılda Moskvadagi Butun Ittifoq yozuvchilarining birinchi qurultoyida qatnashganlar. Juda ko'plab nimalar qatorida o'shanda Ruslarning nima deymiz, proletar yozuvchi deganimiz Maksim Gorkiy, yozuvchilar raisi, Sayyid uyushmasining raisi edi va Maksim Gorkiy mana shu nima deymiz, qurultoyga siz deyardik, birinchi o'sha qurultoyga raislik qilgan. Bundan tashqari Abdulla Qodiriyni hali yozilmay qolgan asarlari ham bor. Masalan, Amir Umarxonning Kanizagi, Kanizi, Namoz o'g'ri, Dahshat kabi romanlar yaratish orzusida bo'lgani ma'lum. Afsuski bevaqt o'lim oramizdan o'sha qatag'onlar qurboniga aylangan Abdulla Qodiriyni olib ketdi. Abdulla Qodiriy 1934-37 yilning 1 dekabrida qamoqqa olindi. Menga qo'yilgan ayblarni boshdan oyoq rad etaman. Haqiqat yo'lida hech qanday jazodan, qiynoqdan qo'rqmayman. Agar otmoqchi bo'lsalar ko'kragimni kerib turaman degan gaplarni aytdilar. Abdulla Qodiriyning suddagi nutqi keltirilgan. Mana Abdulla Qodiriy ijodi bo'yicha tadqiqotlar olib borganlar biladi buni. Mana Abujon Boqiy degan bir adabiyotshunosimiz bor. Mana shu Abujon Boqiyning Qatlnoma degan kitobi bor. Ikki qismdan iborat bo'lgan. Mana shu Qatlnomada Abdulla Qodiriyning tergov materiallari. Mana shu Qatlnoma tergov materiallari asosida ishlangan. Mustaqillikdan keyin Davlat xavfsizlik qo'mitasi sandiqlarida saqlanayotgan juda ko'p qatag'on qurbonlaridan haqidagi ma'lumotlar ma'lum bo'ldi. O'sha temir sandiqlarga zanglab ketgan qulflar ochildi va Abdulla Qodiriy haqidagi haqiqatlar ham mana shundan keyin xalqimiz o'sha hukmiga havola etildi. Endi Abdulla Qodiriyni keyin oqlashdi albatta. 56 yildan boshlab uning asarlari nashr etila boshlandi. 1990 yilda Abdulla Qodiriy nomidagi mukofot ta'sis etildi. 91 yilda esa Abdulla Qodiriyga Alisher Navoiy nomidagi davlat mukofoti berildi. Hozirgi kunda bir qator ko'chalar, bog'lar, kutubxona, maktablar, mahalla va
institut oliygohlar uning tabarruk nomi bilan yuritiladi. Mana madaniyat instituti masalan Toshkentdagi Abdulla Qodiriy nomidan. Uni masalan mana 100 yillik tavallud 94-yil yilda o'tgan va mana Abdulla Qodiriy domlani biz Termiz Davlat Universitetida ham yaqinda Abdulla Qodiriy haftaligini o'tkazdik. Abdulla Qodiriy o'tgan kunlar haftaligi bo'ldi. Va mana shu o'tgan kunlar haftaligida har bir fakultet, butun universitetda ishlaydiganlar shuni o'tgan kunlar romanini qaytadan o'qib chiqdi. Va shu bo'yicha bahslar, munozaralar, suhbatlar, adabiy kechalar, ma'ruzalar tashkil qilindi. Va mana hozir hukumatimiz qarori chiqdi. Vazirlar mahkamasining qarori Abdulla Qodiriy domlaning 125 yilligini o'tkazish masalasida katta tayyorgarlik ishlari ketyapti. Mana Qodiriy o'z ijodini she'rlar bilan boshlagan deganmiz. Mana Sadoi Turkistonda chiqqan ilk she'rlari bor. Mana to'y degan she'rlari bor. E'tibor qilsangiz, bunda ham o'sha millat manfaatidan kelib chiqib yozganlar Abdulla Qodiriy. Qildi bu vaqt bizda javlon to'y, oqchasi yo'qni etdi hayron to'y. Bir-birin oshirdilar to'yni, toptiramlar hayrat ila boyon to'y. 5 kun to'yni so'ngidan ketibon mulklar boyus fug'on to'y, boyon to'yga yetdilar qarab, sar etdi sar toki tandagi jon to'y. Demak, boy qanday to'y qiladi, kambag'al qanday to'y qiladi? To'y haqidagi nimasi bor-ku Qodiriyni? Baxtsiz kuyov dramasi. Ana shunda ortiqcha isrofgarchilikka yo'l qo'ygan kambag'alning fojiasini ko'rsatib bergan. Qarz olib to'y qilganlar ahvolini baxtsiz kuyov. O'shanda ham kuyovni baxtsiz qilgan kimlar? Uni o'limiga sababchi bo'lgan kimlar? Balkim uni atrofidagi odamlardir. Shuning uchun ham mana o'sha Qodiriy domlani bu she'ri hozir ham o'zining ahamiyatini yo'qotmagan. Abdulla Qodiriyni mana keyingi mana ahvolimiz masalan ko'r bizning ahvolimiz g'aflatda qanday yotamiz joyi kelgan chog'ida vijdonni pulga sotamiz o'g'limizga na adab na fan na yaxshi so'ylamak na xudoning buyrug'i bo'lgan ulug' buyruq o'rgatamiz mana ahvolimiz shunday bo'lsa qayerga boramiz deydi Qodiriy qarang hali yosh bo'lishiga qaramasdan millat haqida qayg'uryapti o'sha adabiyot yashasa millat yashar degan cho'lponni nimalari bu yerda ham ahvolimiz mana shu deyapti biz millat uchun qayg'urib millat taraqqiyoti yo'lida farzandlarimizni o'qitmak o'rniga deydi na adab na fan na yaxshi so'ylaymiz deydi vijdonni pulga sotamiz deydi hop xudoni buyrug'i bo'lgan ilmni o'rgatmaymiz deydi mana shundan istirob chekadi qarang o'ntadin bedona boqib yosu qish sayratamiz hamda har kun takyalarda nasha ko'knori chekib bachchaga kokil solib ohvoq ila o'ynatamiz takya degani mana qovoqxona deymizku hozir mana shu qovoqxonalar mana shularda endi ko'knori nimalar bangilar o'sha nima deymiz o'sha nasha ko'knori chekib ohvoq qilib bachchavozlik qilib millat haqida qayg'urmaydi vatan haqida qayg'urmaydi mana shundan haliyam ahvolimiz nima deymiz o'zgarishlar bo'lmaydi deb oxirida aytadiki kelingiz yoshlar ziyolilar bugun g'ayrat qiling uxlaganlarni agar qodir esak uyg'otamiz deydi mana shunda qodir taxallusi ham shundan keyin 15-yil yilda yozilgan bunda Abdulla Qodiriy domla endi ayni nimasida masalan bu ham hali yosh navqiron yigit yoshida yozganlar yoki mana millatimga bir qaror degan she'ri keling millat bir kun bir maslahat bilan qaror olsun bu kundan o'tgan ishlarga pushaymon bilan or olsun deydi millatga aytadiki sen bir qaror qil jaholat uyqusidan uyg'on ma'rifat vodiysiga qarab yurgin deydi ayamay oltin kumush kumush oltinni hamma boyonlar aslo solib dorul fununlarga hamma kotiblar hazor bo'lsin buni nima millatni o'sha avlodini nima deyapti yoshlarni dorul fununlarga o'qishga chorlayapti va ilmni o'sha millat hayotidagi rolini ko'rsatib beryapti bugun men so'zladim oz nutq siza toq qodir o'lguncha ilohiy aylasin ta'bir ta'sir shu so'z sizga bekor bo'lsin va mana shunda bor chog'ida yana fikr aylag'il degan she'rlari ham xuddi shunday keyingi nimalarda oqilo fikr aylag'il ki na ishlayur ahli vatan
qaysi fosiq, qaysi johil, qaysiki bo'ldi jabal. Qildilar bir-biriga dushmanlikni har vaqt beibo, bir-birini aybin ochmoqqa kirishdilar. Yozadilarki, to'g'ri, men Abdulqodirning ijodidagi she'rlar juda ham masalan badiiylikda talablarga javob bera olmasligi mumkin. Fikr, tuyg'ular, kechinmalar, o'ynoqim misralar bo'lmasligi mumkin, lekin ma'naviy jihatdan, o'sha ma'naviy jihatdan olganda millat hayotidagi rolini o'yladigan bo'lsak, Qodiriyning ushbu ilk izlanishlari ham, mashqlari ham millat taqdiri va millat qismatidan kelib chiqqandir. Oxirida aytadilar-ku, Qodiriy nazdingizga oz hasratidin so'yladi. Ayb etib qilmang haqorat muhtaram ahli vatan deydi. Demak, Qodiriy o'zini hasratidan so'yladi. Ayb etmang deydi. Muhtaram ahli vatan, meni fikrimni nima etmang deb. Mana o'sha faqat to'g'ri bu keyin she'rlarni davom ettirgan emaslar Qodiriy domla. Keyin mana Nasrga o'tdilar. Shikoyatlar yozdi mana shu yillarda mana deylikki mana juvon bor shikoyasi. Ha? Baxtsiz kuyov. Dramasi keyin mana jinlar bazmi. Mana qarang jinlar bazmidagi voqea. Biz yoshligimizda qorong'uda yurma, ko'chada yurma, ajina chalib ketadi degan gaplarimiz bor. Biz yoshlikda shuni eshitib ketib o'lganmiz va hozir ham qorong'uda yursa qo'rqamiz ba'zan qishloqda, ovloq joylarda. Mana shunda Qodiriy domla o'sha hikoyaga tasvirlaydiki, jinlar bazmida shu nimada terakzorning ichidagi bir ovloq qorong'uda choy bo'ladi. Uyiga yaqin joyda o'sha asarning qahramoni shu nimadan o'tish kerak bo'ladi. Lekin o'sha yoshligidagi o'sha ajinalar haqidagi rivoyatlar esiga tushib ketadi va xayol uni chalg'itadi, o'sha jinlar bazmiga duch kelib qoladi. Jinlar bazmi yo'q xayolatda, keyin uni davraga taklif qiladi, jinlar bazmiga taklif qiladi, o'yin kulgi, raqslar, lekin bir mahal qarasa bir ariqning ichiga ag'lab yotgan. Demak, shu yerda yiqilib, go'yoki bir hushidan ketgan bo'ladi, o'sha voqealarning ta'sirida. Bunda o'sha insonda xayolat bilan haqiqatni ba'zan alaga kelishi, o'sha tarixiy rivoyatlar ham bekorga aytilmayotganligini guvohi bo'lamiz. Keyin endi bunda realizm haqiqiy ma'noda nimadan boshlandi? Hamda Qodiriy ijodida mana realizmni boshlanishi albatta juvonboz hikoyasidan aytsak bo'ladi. Juvonbozda o'sha Fosfor yo'lga kelgan otaning taqdiri haqida ketardi o'sha Sa'dulla. Mana bu o'sha obrazi kitobxon e'tiborini o'ziga tortadi. Bu ham o'sha Qodiriyning ilk ijodiga mansub bo'lib, ungan hikoyalari keyingi asarlari uchun asos bo'ldi. Keyingi romanlarga yozilishiga va mana Baxtsiz kuyov dramasini oling. Baxtsiz kuyov dramasida Qodiriy domla yozadilar. Men deydi Padarkush ismli bir pyesani ko'rdim. Va mana shu Behbudiyning Padarkush ismli pyesasi ta'sirida o'zimning Baxtsiz kuyov nomli asarimni yozib yuborganimni bilmay qoldim deydilar. Va bu drama deyam o'sha kuyov bilan kelinni fojiasiga sababchi bo'lgan holatlarni ko'rsatadi Abdulla Qodiriy. Endi kuyovni amakisi otasi o'lib ketgan, o'sha sog' o'zi otasidan qolgan hovlida yashaydi, 4-5 so'm boyni qo'lda ishlaydi, aqcha yig'adi. Endi uylanish taraddudida, lekin hali uylanishga puli yo'q. Lekin uni amakisi aytadiki, endi sen akamdan qolgansan, men seni uylantirishim kerak. Ko'zim ochiqligida pulim yo'q, yetmaydi dedi. Mana dedi, qarz olib turamiz boydan dedi. Xotin xalqimizda gap bordir. Qarz uzra xotin foydaga qolar degan tushuncha. Ana shunday qilib qarz oladi, boya Fayzboy degan otasining boshnoqchisini qiziga ulashtiradi. Xullas to'y bo'lib o'tadi. To'ydan keyin kuyov juda katta qarzga botib qoladi. Evaziga uy joyini qo'ygan bo'ladi dedi. Nima deymiz? Shu uyni garoviga. Oxir muddat kelgandan keyin kuyov pulni to'lay olmaydi, katta qarz bo'ladi. Qovli joy nimani boyni ixtiyoriga o'tish kerak. Shunday paytda kuyov alamiga chiday olmasdan kelin bilan nima qilib, oxir o'ziga pichoq uradi, urushga harakat qiladi, lekin kelin uni qo'ldan pichoqni tortib olib, "Sandan keyin yasha, men nima qildim?" deb o'ziga o'zi kelin oldi o'ziga pichoq uradi, keyin kelinni shunday jasad ustida so'zlarni aytib, o'sha ta'sirchan so'zlarni aytib, Solih ham o'zini nimasi kuyov pichoq urib mana shunda ikkalasi jaholatning qurboniga aylanadi. Baxtsiz kuyov degani shu.
Mana shu nimadan uni o'limiga sababchi bo'lgan amakisi Fayzboylar keyingi ahli nima mahalla tomoshabin bo'lib qoladi. Va nima demoqchi Qodiriy? Ko'rpaga qarab oyoq uzatish kerak. Oldin millat o'zini anglasin, tanisin, o'z yo'lini topsin. Mana shu o'zini yo'lini topgandan keyin bunaqa holatlar bo'lmaydi. Va bu nimada Abdulla Qodiriyning tutgan konsepsiyasi nuqtai nazari aniq. Biz shundan bilamizki, Abdulla Qodiriy 20-yi yillarda yozuvchi sifatida shakllanib ulgurgan. Ayniqsa masalan u kishining ijodida Hajviy hikoyalari, Diyor Bakir degan kitobga kiritilgan. Mana Kalbak Mahsumning xotira daftaridan Toshpo'lat Tajang nima deydi? Mana Kalbak Mahsumning xotira daftaridan o'sha Abdulla Qodiriyning 20-yi yillar prozasini nodir namunalar hisoblanadi. Juda kulgili. Men to'g'ri o'qib Kalbak Mahsum haqidagi tasdan nima qilganman? Juda Qodiriyning qalamiga qoyil qolganman. Qodiriyni shunchidan Feretonlar qiroli degan nom olganlar 20 yildan. Feretonlar qiroli deymiz. O'sha mushtumdagi chiqishlari uchun. Va mana shunda ham Kalbak Mahsumni shunaqa bir obraz yaratdi. Kalbak Mahsum uchun mahallaning imomi. O'zicha juda bilimdon ko'rsatdi. 4-5 surrani yodlab olganlar. O'zini islomni juda yaxshi biladigan bir arkoni deb hisoblaydi. 4-5 u Ruscha so'zlarini ham yodlab olgan, chala-chulpa qilib, rus tilini ham bilaman deydi. Lekin mahallalarning qizlari o'tayotganda orqasi g'iybat qiladi. Ana yozuvchi uni yoshligini ham juda chiroyli tasvirlaydi. Beshikda onasi ko'p uxlayversin deb ko'knorni ko'p berganidan o'pkasi amirkor maxs kovushda g'ijirlaydi deydi. Va shunaqa bir tipik nimalar nuqtalarini topadi kitobxon ko'z o'ngida Kalbak Mahsum alohida bir tip sifatida namoyon bo'ladi. Jamiyat uchun jamiyatni orqada tortadigan, jamiyatni taraqqiyotga to'siq bo'ladigan Kalbak Mahsumga o'xshagan obrazlarni yozuvchi tanqid qiladi. Bundan tashqari mana Toshpo'lat Tajang nima deydi, nimasi ham shunday. Mana o'sha Diyor Bakir kitobini o'qisangiz juda ko'p hajviy nimalari borki, bularni mana yig'indi gaplar degan maqolasini ham berganlar-ku 24-yi yilda. Qodiriy domla bir guruh o'sha nimalarni boylarni tanqid qilgan. Mana shu 20-yi yillardagi o'zi ishlagan joylardagi ketirib misol qilib olganda, o'sha keyin bular nimaga buni Abdulla Qodiriyni mahkamaga ustidan arza yozib qamatganlar ham. Yig'indi gaplar maqolasi uchun va keyin bir muddat qamoqda o'tirib chiqqanlar. Va mana shunda bilamizki Abdulla Qodiriyning ilk ijodida yozuvchi sifatida shakllandi va buyuk asarlariga shoh asarlar o'tgan kunlar va mehrobdan chiqqan romanlar tayyorgarlik ko'ra boshladi. Shuning uchun biz Qodiriyning ijodi yo'lini to'g'ri belgilaydigan bo'lsak, albatta uni ilk ijodiga e'tiborni qaratishimiz kerak. Biz keyingi ma'ruzalarimizda Abdulla Qodiriy romanlari haqida suhbat qilamiz.